Özbege aviakassasıdan siz üçün mahsus yengilik. Endilikte siz Özbege aviakassasıdan Özbekistan'dan Rossiya'ya ve Rossiya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta sotib olishingiz mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbege aviakassası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turf Olam. RBK'ning Ukraina bo'limini xabariga ko'ra, Rossiya armiyasiga Wagner'ning Rostovga hujumidan so'ng haqiqatdan jon kirdi. Boyasa 27 iyundan 28 iyunga o'tar kechasi Rossiya armiyasi Ukrainaning Sumsk viloyatida joylashgan yirik snaryad omboriga S-70 ovchi dron orqali zarba berdi. Endi shu S-70 droni haqida qisqacha borot beramiz. S-70 ovchi droni 2019 yilda rossiyalik bir guruh qurolsoz mexaniklarni ijod mahsuli bo'lib, bu dron zamonaviy dronlar ichida eng xavfli, uchuvchisiz parvoz qila oladigan uchoqlardan biri sanaladi. Uzunligi 14 metrni tashkil qiladigan S-70 droni o'zi bilan birga 3 tonnagacha, ayrim ma'lumotlarga ko'ra esa undan ham og'ir, aniq og'irlikda 8 tonnagacha bo'lgan vazndagi bomba va raketalarni manzilga qo'yish imkoniyatiga ega. Soatiga 1400 km tezlikda harakatlana oladigan S-70 jahon davlatlari armiyasida mavjud bo'lgan dronlar ichida o'zini qimmat narxi bilan ham ajralib turadi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra S-70 dronining 2019 yildagi narxi 1.6 milliard dollarga teng. S-70 ni Ukrainaning Sumsk viloyatiga aniqrog'i Ukraina armiyasiga qanday talofat bergani esa hali Kiyev tomonidan rasman e'lon qilingani yo'q. Uni hozircha frontga qadam qo'ygani va Sumsk viloyatidagi Kiyev armiyasi snaryadlar omboriga zarba bergani aniq xolos. RBK'ning Ukraina bo'limiga ko'ra, Rossiya armiyasi Wagner ko'rsatgan Rossiya ichkarisidagi tomoshadan so'ng frontda nazoratni yangi qurollar bilan butunlay o'z qo'liga olishga kirishdi va endi Rossiyadan zaiflik kutish bu ahmoqlik bo'ladi. Negaki Wagner Rossiya armiyasiga nazoratni yo'qotish nimalarga olib kelishini dünya miqyosida ko'rsatib berdi. Endi Oq uyini Jozef Borrellning maslahatiga kirib, urushni imkon qadar tezroq to'xtatish uchun Kiyevga yangidan ajratgan qurollar yordam paket haqida so'z yuritamiz. Oq uyini strategik aloqalar bo'yicha koordinatori Jon Kirbini ma'lum etishiga ko'ra, Pentagon Ukrainaga 28 iyun kuni yangi 500 million dollarlik qurollar yordam paketi ajratdi. Unga bu safar HIMARS va Patriot tizimlari, 30 Bradley harbiy zirhli mashina va 25 tona Striker kiradi. Jon Kirbini Oq uyini faqat qora xabarlar yangraydigan minbaridan turib ta'kidlashiga ko'ra, Pentagonning mana shu 500 million dollarlik qurollari Ukrainaga urushni tezroq to'xtatish imkonini beradi. Boyisi Jon Kirbiga ko'ra, Kiyevga chetdan qanchalik ko'p qurol yetib borsa, Rossiya shunchalik zaiflashadi. Oqibatda esa urush nihoya topadi. Bu oldin Jozef Borrellni, keyin esa Jon Kirbini fikrlari edi. Endi Bidenni charimlari Bidenni orqasiga yopishib qolgan kreslosiga o'tirishgan nomzod, ya'ni Qo'shma Shtatlar prezidentligiga nomzod Kenja Robert Kennedyni Ukraina urushiga nuqta qo'yish uchun ishlab chiqqan strategiyasiga o'tamiz. Diqqat bilan eshitamiz. Kenja Robert Kennedyni mayda detallari bilan izohlashiga ko'ra, amerikalik senator Lindsey Graham bilan Richard Blumenthalni Rossiyaga tahdidi, Rossiyani Belarusga yadro quroli joylab, yerdagi yadro qurolga ega davlatlar sonini oshirishi bilan yakun topdi va bu sayyoraviy miqyosdagi fojiyani oldini olish uchun o'quvda ayni paytda yagona yo'l bor. U ham bo'lsa Amerika Qo'shma Shtatlari o'zini yadro qurollarini zudlik bilan Germaniya, Italiya, Belgiya, Turkiya va Gollandiyadan olib ketadi. Shuningdek, Pentagon o'zini Ruminiya va Polshada qurgan eng yirik raketa bazalarini ham Yevropadan olib chiqib, o'z hududiga ko'charadi. Prezidentlikka nomzod Kenja Robert Kennedyning ishontirishiga ko'ra, faqat mana shu yo'lgina hozir yerni qutqarib, Rossiyani ortga qaytishga undaydi. Sababi Kennedyga ko'ra, Rossiya Ukrainada ukrainaliklar bilan emas, G'arb bilan jang qilmoqda va bu urushni boshlanishiga ham G'arbni o'zi aybdor. Agar Washington hozirgi qonli siyosatini o'zgartirib, Yevropadan falokatga yetaklovchi qurollarini va qo'shinini olib ketsa, Putin ham tinchlanadi. Bu Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentligiga nomzod
kenja Robert Kennedy'ni urushga chek qo'yish borasidagi yangi taklifi edi. Qayd etgancha, Qo'shma Shtatlarda 28-iyun kuni 2 nafar fuqaroda rasman bezgak aniqlandi. Bilmaganlar uchun eslatma, bu virus hasharatlar orqali keng tarqaladi va so'nggi bor shtatlarda bezgak 2003-yilda aniqlangan edi. Hozir esa u yana tarqalish arafasida turibdi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.